Pastdarg'om tumanida ta'mirtalab yoki umuman asfalt yotqizilmagan ichki yo'llar talaygina. Bu ko'chalarni faqat davlat dasturi asosida asfalt yo'lga aylantirish uchun esa ancha vaqt zarur bo'ladi. Xalqni rozi qilish, ular bugun yaxshi yashash zarurligi, buning uchun qo'ldan kelgan barcha imkoniyatlarni ishga solib, sharoit yaratish davlatimiz rahbarining asosiy maqsadlaridan biri. Pastdarg'om tumanida joriy yilning boshidan buyon davlat dasturidan tashqari tuman hokimi tashabbusi bilan Pastdarg'om tuman obodonlashtirish boshqarmasi tomonidan hashar yo'li bilan 9 mahalla hududidan o'tuvchi 6 kilometr mahalliy ahamiyatdagi yo'lga asfalt yotqizildi. Bunday xayrli ishlar davom etib, tumanning Katta Nayman va Kichik Nayman mahallalari hududidan o'tuvchi mahalliy ahamiyatdagi yo'lning 2,5 kilometrlik qismida tuman obodonlashtirish boshqarmasi tomonidan hashar yo'li bilan asfalt yotqizilmoqda. Tuman hokimi Shunqor Xudoyberdiyev hududda bo'lib, asfalt yotqizish ishlari bilan tanishdi. Mas'ullarga ishni sifatli bajarilishiga e'tibor qaratish, qurilayotgan yo'l uzoq muddat xalqqa xizmat qilishi lozimligini ta'kidladi. Ushbu xayrli ish tumanda yana davom etadi. Odamlarimizda kayfiyati juda a'lo. Chunki mana bu yo'l bunday bo'lgandan keyin a'lo bo'lmasa iloji yo'q. Hamma xursand, elimiz xursand, mahallamiz xalqi xursand. Avvalambor O'zbekiston xalqining prezidentiga rahmat, viloyat hokimiga rahmat. Hashar yo'li bilan mana shu yo'l bo'linyapti. Shu tashabbus bilan chiqqan tuman hokimiga kattakon rahmat. Bundan oldin bizda ko'chalarning ahvoli juda og'ir edi. Ko'chalar chang, loy, bir mashin ikkinchi mashinning ustidan o'tsa changga bulanib, ko'chada maktab o'quvchilari ko'chamizdan o'tolmas edi. Ba'zi yuraydi, ayniqsa qish kunlari qiynalardi, bolalar ham juda og'ir edi yo'limizda yurish. Mana shunday bizni ko'chalarni bir obod qilib, yaxshi asfalt yo'llarni qilib beryapti. Xudo xolasa nasib bo'lsa, yo'limiz ham juda ko'ngilga sig'ayotgan bir yaxshi yo'l bo'lyapti. Yurtimiz obod bo'lsin, bundan ham obod bo'lsin. Davlatimiz tinch bo'lsin.